Yana yangi son, yana yangi video. Shunaqa charchadi odam. Stop. Buni bitta zo'r yo'li bor. Xos ko'rsataman. Xullas, bugungi sonni o'zing olib bitirib yubor, iltimos. Mani juda ham ishlarim ko'p. Nodir kelib qolsa bildim. Hop, sen Mahmudsan. Xo'p. Xo'p. Shunchalar zonki? Tasavvur qilyapsanmi, 9000 so'mga yetib oldimi? Aniqroq raqamlarni aytar. Ha, aniq 9000 so'mga. 9000 so'mga bugun taksida yetib bordim. Rostdan ham hayotimdagi eng arzon safar bo'ldi. Bu yergacha nech pulga yetib keldingiz? Fastin, bunday past taksi narxlari haqida jim turib bo'lmaydi. Motor bor. Xo'p. Azgina hayajonlanyapman. Birinchi martada. Xullas, bugun anime haqida gaplashamiz. Qon juda ko'payib ketdi shekilli. Lekin bugungi son ham ancha qiziq bo'ladi. Bugungi sonda siz anime qanday paydo bo'lgani, nega u mashhurlikka erishgani, qanday qilib sizni depressiyaga tiqib qo'yishi mumkinligi va o'lim daftari haqida bilib olasiz. Bu xuddi shunday kanali va biz boshladik. Bemani bexayol narsa ko'rishni kamaytir. Xuddi shunday, xuddi shunday. Atrofga bo'lgan dunyo qarashini kengaytir. Xuddi shunday, xuddi shunday. Vaqtini zoya ketqizmay to'xta. Xuddi shunday, xuddi shunday. Top million million ma'lumotlar. Xuddi shunday, xuddi shunday. Britaniyalik olimlarning o'tkazgan tadqiqotiga ko'ra, hozir har 5 ta odamdan kamida 2 tasi anime ko'radi. Rostdan ham animening bunchalik tez tarqalishi hayratlanarli. Avtobusda ketayotganda ham, metro yoki taksida, uyda yoki umuman ish paytida, shunchaki dam olib turgan paytda ham anime ko'rish hozir urfga aylandi. Lekin uni ko'rayotgan aksariyat odamlar uning tarixi va yana ba'zi jihatlari haqida bilishmaydi. Shuning uchun hozir bunga batafsil to'xtalamiz. Hech o'ylab ko'rganmisiz? Nimaga bu turdagi animatsiyalar anime deyiladi? Anime so'zi yaponcha va bu so'z aslida ingliz tilidagi animationning yaponcha varianti. Biz buni animatsiya deymiz. Animening vatani Yaponiya. Uning kelib chiqishi esa 20-asrga borib taqaladi. O'sha paytlarda oddiy ranglar yordamida bir nechta yapon milliy an'analariga xos bo'lgan rasmlar chizish orqali hozirgiga o'xshash animelar paydo bo'lgan. Animeni kim yaratgani haqida deyarli ma'lumot yo'q. Shu sababli uni yapon xalqining kashfiyoti desak bo'ladi. Yaponlar o'zlarining milliy animesini yaratishda g'arbdan kirib kelgan multfilmlardan ilhomlangan va ulardan ba'zi jihatlarni olgan holda animatsion filmlar ishlashgan. Tarixdagi birinchi animening aynan qaysi tilda yaratilgani borasida kichik munozaralar bor. Ayrimlar uni 1907-yilda yaratilganini aytadi. O'sha anime chizgilari atigi 3 sekund davom etgan. Tasavvur qilyapsizmi? 1 2 3 deyishingiz bilan butun boshli anime tugaydi. Bunchalik qisqa bo'lishiga yetarlicha sabablar bor albatta. Yaponlarda hali bu paytda animatsiya qilish uchun na bilim va na yetarli texnika bor edi. O'zi umuman bu paytda faqat Yaponiyada emas, balki butun dunyoda kattaroq hajmda filmlar yaratadigan texnikaning o'zi deyarli bo'lmagan. Ushbu 3 sekundlik anime Katsudo Shashin deb nomlangan. Buni o'zbekchaga tarjima qilsak, harakatlanayotgan tasvir degan ma'noni beradi. Nimaga bu tasvirni ilk anime emas deyishmaydi? Chunki oddiygina va juda qisqa rasmlar ketma-ketligi anime deyiladigan darajada mukammal bo'lmagan. Ammo roppa-rosi 10 yildan keyin hozirda rasman birinchi anime deyiladigan film yaratiladi. Namakura Gatana deb nomlangan bu anime yapon va g'arb animatsiyasining miks varianti hisoblanadi. Keyinchalik 1920-yillardan keyin ijodkorlar animega jiddiyroq qaray boshlashadi. Xorijdan kerakli texnikalar olib kelinadi. Endi yaponlar anime orqali hatto AQSh multfilmlari bilan raqobat qilish haqida ham o'ylay boshlashadi. Bundan keyingi davr anime uchun juda muhim bo'ldi. Ikkinchi jahon urushi va undan keyingi yillarda Yaponiya bevosita urushda bo'lganligi sababli turli xil urushni targ'ib qiladigan propaganda filmlari ishlanadi.
Endilikda Yapon hukumati ham animedan propaganda va mamlakat fikrini o'zgartirish yo'lida foydalanadi. Qiziq tomoni, Yaponiya tepasidagi kattalar ham propaganda animelari uchun budjetdan yaxshigina pul ajratishadi. 1943-yilda ayni 2-chi jahon urushi lovullab yonib turgan paytda tarixdagi birinchi to'liq metrajli anime ishlanadi. Momotaro nomli bu anime yaponlarning urushdagi milliylik ruhini oshirish uchun yaratiladi. 2-chi jahon urushidagi mag'lubiyatdan keyin animening kelajagi noma'lum edi. Lekin biroz vaqt o'tib, yaponlar anime bo'yicha bir qarorga kelishadi. Endi filmlarda propagandaga emas, ko'proq o'yin-kulgu va ta'limga oid mavzularga e'tibor beriladi. 1956-yilga kelib, Toei nomi ostida birinchi katta anime studiyasiga asos solinadi. Bu anime rivoji uchun navbatdagi muhim qaror bo'ladi. Eng qizig'i yaponlar bu studiyani Disney'ga raqobatchi sifatida ochishgan. Keyinchalik esa bu ish qo'llaridan kelmasligini tushungan ijodkorlar tinchgina kimdir bilan raqobatlashmasdan animeni o'zini rivojlantirishga e'tibor berishadi. Chunki endigina tashkil topgan studiya jahon industriyasida o'z o'rniga ega bo'lgan Disney'ni ikkinchi planga tushirishi biroz kulguli edi. Aytgancha, Disney kompaniyasi va uning qiziqarli tarixi haqida video qilsak nima deysiz? Agar xop desangiz, izohlarda Disney deb yozib qoldiring. 60-yillarga kelib, animening serial ko'rinishidagi ilk qismlari ekran yuzini ko'radi. Astro Boy anime tarixidagi birinchi seriyali film hisoblanadi. Bundan keyingi davrlarda anime tobora takomillashib boradi va endi uni faqat Yaponiyada emas, balki Yaponiyadan tashqarida ham ko'rishni boshlashadi. 90-yillarning oxiriga kelib, o'sha mashhur Pokemon animesi yaratiladi. Bu anime industriya uchun katta omad keltiradi. Pokemon animesini shu nomdagi video o'yindan ilhomlanib yaratishgan. Ya'ni aslida Pokemon anime emas, balki o'yin bo'lgan. Ushbu anime bolalar uchun mo'ljallangan bo'lib, sarguzasht janrida ishlangan. Yaponlarning aytishicha, Pokemon animesini ko'rgan bolalarda hayvonlarga bo'lgan qiziqish yanada ortadi. U 1997-yilda Pocket Monsters nomi bilan Tokyo TV kanalida premyera qilingan. Yaponiyadagi omadli premyeradan keyin 1998-yilda AQShda ham seanslar boshlanadi. Pokemonning bunday katta natijaga erishishi yaponlarni hayron qoldiradi. Endilikda G'arb, ya'ni Yevropa tomonidan yapon animelariga katta qiziqish bo'la boshlaydi. Rasmiy muzokaralardan so'ng hamkorlik yo'lga qo'yiladi va endilikda yevropaliklar animelarni yaponlardan yaxshigina narxlarga sotib ola boshlaydi. Yaqin yillar davomida esa anime industriyasi aql bovar darajada yutuqlarga erishdi. Katta-katta platformalar, jumladan Netflix bilan qilingan hamkorlik yapon animesini butunlay boshqa darajaga olib chiqdi. Endilikda PlayStation video o'yinlari, Netflix filmlari qatorida hozirgi avlod yapon animelarini ham kuzatadi. Noldan boshlab atigi 100 yil ichida o'z madaniyatini bunday darajaga olib chiqish shunchaki fantastika. O'zi anime ko'rib ham nimadir o'rganish mumkinmi? Albatta mumkin. Anime filmlarini ko'rishning bir nechta pluslari bor. Gap faqat dam olish uchun yoki bekorchilikdan anime ko'rib vaqt o'tkazish haqida emas. Masalan, sizga kitob o'qish yoqmaydi. Qandaydir qiyin uslubda yozilgan falsafiy narsalarni ham tushunmaysiz. Yoki sizda ilmiy va falsafiy narsalarga qiziqish yo'q. Aynan mana shunga o'xshagan narsalarni siz anime orqali ham sodda, ham o'zingiz sevgan usulda tushunasiz. Masalan, Naruto animesini olaylik. Naruto franshizasini Masashi Kishimoto ismli yaponiyalik mangaka chizgan. Ushbu animening birinchi fasli 2002-yildan 2007-yilgacha, ikkinchi fasli esa 2007-yildan 2017-yilgacha ekranlarda namoyish etilgan. Bosh qahramon Naruto Uzumaki ismli bir bola bo'ladi. U yosh va qiziquvchan ninjalardan biri bo'lgan. U Konoha qishlog'ida yashaydi. Atrofdagi qishloqlarda dushmanlar ham, jangovar klanlar ham juda ko'p. Naruto'ning maqsadi doim bitta: qishloq Hagakesi bo'lish.
Hagaki bu qaysidir ma'noda qishloq boshqaruvchisi yoki hokim desa ham bo'ladi. Naruto doim qiyinchiliklar yoki shaxsiy hayotdagi masalalarda yechim qidiradi. U yolg'izlikda o'sgan bola edi. Uni hamma yomon ko'rgan. Chunki yoshligida uning ichiga 9 dumli tulkining muhri joylashtirilgan edi. Bu afsonaviy maxluq bir paytlar Narutolar qishlog'ini vayron qilgan bo'ladi. Aynan shu sabab ko'pchilik Narutoni yoqtirmaydi. Ushbu animeda siz sevgi ham xiyonat yoki sadoqatni ham topasiz. Insonning murakkab his-tuyg'ularini yaponlar ushbu anime orqali juda aniq qilib tushuntirishgan. Kelajakda Hagaki bo'laman deganda unga atrofidagi hech kim ishonmaydi. Lekin kun kelib, u o'z maqsadiga erishadi. Bu kabi jarayonlar sizga katta maqsadlarni qo'rqmasdan qo'yish kerakligini o'rgatadi. Film ichidagi turli yo'qotish yoki jang sahnalari tomoshabinni yig'latadi. Ba'zida esa quvontiradi ham. Qisqa qilib aytganda, anime ko'rayotgan paytda siz ko'proq emotsiyaga berilasiz. Naruto boshqa har qanday animelardan syujeti va ssenariysi bilan farq qiladi. Masalan, Naruto'dan tashqari yana bir qahramon Rock Lee'ni ham esdan chiqarmaslik kerak. Unda boshqa ninjalarga o'xshagan kuch-qudrat yoki chakralar mavjud emas edi. Lee faqat jismoniy tarbiya va jang san'atlariga e'tibor qaratadi. Kuchli intizom orqali hammasiga noldan erishadi. Unda chakra bo'lmasa ham eng kuchli ninja bo'lish orzusi bor edi va bu orzu uchun u borini beradi. Anime davomida Rock Lee'dan siz katta motivatsiya olasiz. Rock Lee umuman boshqa olam. Undagi xarakter va boshqa jihatlar muxlislarda motivatsiyaning ramziga aylangan. Premieradan keyinoq Naruto juda ko'plab kino sovrinlariga ega chiqqan. Masalan, 2007-yilda American Anime Awards'da Naruto eng yaxshi anime sovrinini yutgan. 2013-yilda Tokyo Anime Awards'da ham g'olib bo'lgan. Anime bo'yicha Grand Prix'larda ham Naruto bir nechta nominatsiyalarga qo'yilgan. Xullas, xulosa qilib aytganda, Naruto animeda yangi davrni boshlab bergan desak bo'ladi. Agar gap animedan nimadir o'rganish haqida ketsa, men O'lim daftari animesini tavsiya qilaman. O'lim daftari sizdagi tanqidiy fikrlash yoki bo'lmasa to'g'ri va tezkor qabul qilishni yaxshilaydi. Tsugumi Oba tomonidan yozilgan bu anime seriyalari 2003-yilda manga ko'rinishida taqdim etiladi. Darvoqa manga bu yapon komikslarining nomlanishi. Komiks chizadiganlar esa mangaka deyiladi. Har bir anime yaralishidan oldin manga ko'rinishida turli xil jurnal yoki bo'lmasa eskizlarda chiqadi. Keyin esa tayyor anime holiga keltiriladi. Mavzudan uzoqlashmagan holda O'lim daftariga qaytamiz. 2006-yilda O'lim daftari ham anime holida premyera qilinadi. Film syujetida bosh qahramon White va L bo'ladi. Light kunlarning birida maktabdan qaytayotganda yo'lida noodatiy qora daftarga ko'zi tushadi va o'sha daftarga xohlagan insonning ismini yozsa, uni o'ldirish uchun cheksiz qudratga ega bo'ladi. Light birin-ketin jinoyatchilarni ismini daftarga yozish orqali o'zi yashab turgan hududni xavfsiz va tinch joyga aylantirmoqchi bo'ladi. Uning bu ishlarini to'xtatish uchun esa L unga qarshi chiqadi. Qahramonlar o'rtasidagi kurash kuzatuvchilarga ko'p narsa haqida eslatadi. Masalan, inson qo'lidan hamma narsa keladigan taqdirda ham doim adolat va aql bilan ish qilishga chaqiradi. Har qanday holatda ham o'zini nazorat qilishi eng muhim narsa ekanligi aytiladi. O'zi umuman cheksiz qudratga intilish insonni o'ziga zarar yetkazib qo'yishi mumkinligini ham tushunish mumkin. Umuman olganda bu anime haqida juda ko'p gapirish mumkin. Lekin spoiler qilish niyatim yo'q. Mabodo O'lim daftari animesini ko'rmagan bo'lsangiz, uni ko'rishni tavsiya qilaman. Yuqoridagi ayrim man to'xtalib o'tgan animelar asosan psixologik tomondan sizga yordam berishi mumkin. Shuningdek, anime ko'rib, kreativlikni oshirishingiz yoki yangidan-yangi ideyalarni olishingiz mumkin. Masalan, dunyoga mashhur milliarder Elon Musk intervyularida animeni sevishini va aynan anime sabab yangi texnologiyalar ustida ishlashini aytgan. Filmlarda ko'rib qolgan texnologiyalarni Musk real hayotga ko'chiradi. Buni animedan copy-paste qilish desak ham bo'ladi. Anime ko'rib, balki siz ham yaxshi ideyalarni olib, hayotda sinab ko'rarsiz. Endi esa, animeni nimasi yomon deydiganlar, yaqinroq kelinglar. Men animeni yuqorida faqat ijobiy tomonlarini, uni yillar davomida rivojlanish bosqichlari va tarixi haqida qisqacha to'xtalib o'tdim. Lekin har bir narsani plus va minus tomonlari bor. Jumladan, animeni ham.
Lekin hozir aytadigan ma'lumotlarim animeni juda ham ko'p ko'radigan ishqibozlarga yoqmasligi aniq. Lekin baribir bu minuslar haqida bilib qo'ygan yaxshi. Animening inson psixologiyasiga birinchi ta'sirlardan biri bu xarakterda agressiyaning ortishi ekan. Bu mani fikrim emas. 2020-yilda Journal of Aggression nashrida chop etilgan tadqiqot natijasida shunday yozishgan. Tadqiqot o'tkazgan mutaxassislarning aytishicha, jangari va agressiyaga boy animelarni tomosha qilish odamda xuddi shunga o'xshash xarakter shakllanishiga olib keladi. Masalan, Akira yoki Ninja Scroll animelarini ko'rganmisiz? Aynan mana shu animelar inson xarakterini asabiy qilib qo'yishi aytiladi. Shu uchun ham asabi chatoqlarga bu animelarni ko'rishni tavsiya qilmaymiz. Keling, yana bir tadqiqot haqida gaplashamiz. Bundan 3 yil oldin Media psixologiyasi jurnali bitta maqolani chop etadi. Unda aytilishicha, animega o'tirib qolganlar doim qochishni o'ylaydi. G'alati emasmi? Kimdan qochadi? Qayerga qochadi? Tadqiqotda yozilishicha, ko'plab anime tomoshabinlari o'zlarini salbiy his-tuyg'ulardan yoki shaxsiy hayotdagi muammolardan chalg'ish uchun anime ko'rishadi. Muammolardan qochish, tashqi olamdan ajralish, o'ta darajada introvertga aylanish va depressiya. Bu animega mukkasidan ketganlarning orasida ko'p uchraydigan holat deb ta'riflanadi. Anime janr sifatida yaxshi ko'yal, lekin psixologik holatingizni doim nazoratda ushlab boring. Buni nazorat qilish uchun anime ijodkorlari yosh bo'yicha cheklovlar qo'yishadi. Bu cheklovlar juda muhim. Ya'ni har bir film ma'lum yosh toifasidagilar uchun mo'ljallangan bo'ladi. Jangari, romantik, thriller va yana ko'plab janrlarning o'z yosh toifasi mavjud. Bolalar uchun ham maxsus animelar ishlab chiqilgan. Agar sizning farzandingiz ham anime muxlisi bo'lsa, uning aynan qanaqa anime ko'rayotganiga e'tibor berishingizni so'rab qolaman. Ko'plab yapon animelari asosan yaponlar madaniyatini ifodalaydi. Undan yaponlar o'zlarini madaniyatini dunyo bo'ylab yoyish uchun foydalanadi. Shuning uchun ham animedagi ba'zi sahnalar g'arb dunyosi uchun biroz tushunarsiz bo'lishi mumkin. Aytgancha, anime ayrim davlatlarda qat'iy taqiqlangan. Masalan, Xitoy, Hindiston, Saudiya Arabistoni va Yaqin Sharq. Shuningdek, Indoneziya va Malayziya kabi mamlakatlarda animeni jamiyat uchun xavfli deb bilishadi va uni har qanday turini taqiqlab kelishadi. Ammo bu davlatlarning aholisi noqonuniy platformalar orqali baribir anime filmlarini tomosha qilishni ilojini topishgan. Filmlar taqiqlanishiga asosiy sabab anime madaniyatining asosan bolalar fikrlashi va dunyoqarashiga salbiy ta'sir qilishi deyiladi. Anime ko'radigan insonlarning o'z dunyosi bo'ladi. Qandaydir boshqa olam. Fikrlash ham, hayot tarzi ham umuman boshqa. Bunday hayotda yashaydiganlarni bir madaniyat birlashtirib turadi. Bu jamiyat geek madaniyati deyiladi. Geek madaniyati keng doiradagi qiziqishlar, sevimli mashg'ulotlar, texnologiya va pop madaniyat ishqibozlarini birlashtiradi. Anime ko'radiganlar ham aynan geeklar sirasiga kiradi. Geeklar butunlay boshqa dunyo, oddiy odamlar boshqa dunyo. Bo'sh vaqtingizdagi qaysidir bir hobbingiz ham sizni geeklarga o'xshatishi mumkin. Qandaydir noodatiy rasmlar, filmlar yoki musiqalar geek madaniyatini dunyoga yoyilishini ta'minlamoqda. 20 asrning boshlarida geek madaniyati asta-sekin rivojlanishni boshladi. Xuddi poyezd relsiga tushib olgandek, geeklar ham madaniyatlarini yoyishda tezlanish oldi. Endi ular o'zlari yashab turgan olam haqida deyarli o'ylamay qo'yadi. Shunish qiyin bo'lgan kitoblar, hech kimga yoqmaydigan musiqa, odamlarga g'alati ko'rinadigan komiks va animelar. Ularning barchasi geeklar hayotining bir qismini tashkil qiladi. Siz anime ko'rganmisiz? Ha bo'lsa, unda tabriklayman. Unda siz ham geeklardansiz. O'zbekistonda anime taqiqlanmagan. Uni istalgan gadjetda, istalgan joyda tomosha qilishingiz mumkin. Biroq hozirgacha deyarli anime filmlar televizorda namoyish qilinmaydi. Balki bizda animega talab televideniya darajasida katta emasdir. Lekin hozir kundan-kunga anime muxlislari o'zimizda ham ko'payib bormoqda. Manimcha, qiziqarli va jahonga mashhur, negativ ta'siri bo'lmagan animelarni namoyish qilsak yomon bo'lmasdi. Chunki insoniylik qanchalik muhimligini ko'rsatib beruvchi animelar juda ko'p. Anime tomoshabinlar uchun yapon madaniyati bilan o'zaro ko'prik vazifasini o'taydi.
Bu orqali kuzatuvchilar yapon urf-odatlari, folklori, mifologiyasi va obrazlari bilan tanishadilar. O'zi yaponlar turli usullardan foydalangan holda o'z madaniyatlarini juda ustalik bilan namoyish qilishgan. Anime, dzyudo, sumo, sakura daraxti, kimono va hokazolar yaponlar imiji uchun katta plus bo'lgan. Hozir bitta narsani o'ylab qoldim. Biz ham xuddi yaponlarga o'xshab, aynan qaysi milliy madaniyatimizni zamon bilan mix qilib dunyoga tanitishimiz mumkin? Albatta, osh, milliy kiyimlarimiz yoki qandaydir mashhurlikka erishgan narsalarimizdan tashqari. Chunki ular allaqachon dunyo e'tiboriga tushib bo'lgan. Bizga esa yangi ideyalar kerak. Siz nima deb o'ylaysiz? Albatta, o'z fikrlaringizni izohda yozib qoldiring. Bu xuddi shunday kanal edi. Miya pichomas, lekin chaqlasa bo'ladi. Keyingi sonlarda ko'rishguncha omon bo'ling. Nima qilamiz unda? Hozir abet qilmoqchi edik. Nima? Choyxona yo to'y yashaysizmi? To'y yoshi? Bo'ldi. Tak. To'y yoshi? Mahmud aka, choyxona bilan to'y yoshida tanlash kerak bo'lganda hech qachon to'y yoshini tanlamagan bo'lardi. Choyxona yedi-yu Mahmud aka doim. Tushunmadim. Kim? Kim Sionka? Hey stop, keyingi kadr, motor kamera. Bu ko'rsatuvda hatto qanot yozadi hameram. Faqat qiziqarli fakt, foydali kontent kuzatar bizani pensioner yoki de student. Xuddi shunday tarzda davom etadi kanal. Xuddi shundan qasi bitta o'xshashi sanavam. Hoziroq yoqib qo'ng'iroq bo'lgin obuna. Like va kommentariya magin so'ra.